Assalomu alaykum janob bey. Va alaykum assalom. Qarisan? Men mana paytaman, men yosh bolaman. Nima gap? Bizga bolalar maydonchasi kerak. Bo'ldi, hozir joyga aytaman qurib beradi. Rahmat janob bey, men ketsam bo'ladimi? Ketaver. Mayli, rahmat. Ayyimaydi. Mana senga yoshim gapirib qoldim-ku. Hozir joyga chaqirtirmasam bo'lmaydi shekilli. Ye nima qilyapti mana shu yetil tushunmadim. Menimcha ana qo'shnimni uyini ichidan nimadir ko'zlayapti yo, u cho'ta nimadir qilyapti. Poliz ekinlarimni qarang to'lib ketgandi. Qachon yig'ishtiraman? Telefon kelyapti. Allo, eshitaman. Joyga qayerdasan? Har doimgidek uyimda. Uyimdan boshqa qayerda bo'lishi mumkin, janob mer? Tez yetib kel, ish bor. Doimgidek ish bor. Bir kun menga bir bekor ish bering, maylim, bekor bo'layin biror kun. Bo'pti, qarochi, hozir boraman, jo'nadim janob mer. O'sha yoqda kutib tursangiz yaxshi bo'lardi. Tamam, yopib qo'yish kerak, qaytarib. Bitta aytgancha hozir kimdir yana telefon qildi. Allo, eshitaman. Bolam, qalaysan, yaxshimisan? Aka, qalaysiz, tinchmisiz? Ishlar yaxshimi? Bo'ladi, o'zing ham yaxshimisan? Zo'r. Shu men bolamni sizlarni uylaringga jo'natmoqchiman, ya'ni sening uyingga. Men uyimga kelib nima qiladi axir? Sening uyingga borsa, o'sha yoqda yashaydi sen bilan birga. Yo'q, bizning qishlog'imizda yosh bolalar uchun joy yo'q. Bo'p qolar, balki men jo'nataman, xolos jo'natdim. Yo'q, mayli, nima ham dedim. Janob mer, assalomu alaykum. Va alaykum. Keldingmi? Yo'q, kelganman, uyimda o'tiribman. Qaroshdagi ana 3-yashikni ochib qara. Nima narsa bular? Bolalar maydonchasi qurish kerak. Seriozna? Rostdan, bor tezroq qur. Qayerdan qurishni lekin bilmayman-ku. Farqi yo'q, nima joydan qur, joy topib. Bo'pti, hozir unda joy qilaman. Kagraz o'zi bitta jiyancham kelayotgandi, o'shanga shunaqa joy kerak bo'lib turgandi. Yaxshi bo'pti-da. Yaxshi bo'pti, janob mer, unda men ketdim. Bo'pti, bor. Mayli. Tak, buni qayerdan quraman endi? Endi qurish uchun bitta joy topish kerak. Lekin qayerdan qurishni o'ylab ko'rishim kerak. Qayerdan qurishni? Tekisroq joy bo'lishi kerak. Mana shu yerdan quraymikan, borib instrument topib kelish kerak, hali belkurak narsa qaralarni. Xo'p, mayli, endi qurilish ishlarini boshlasak bo'ladi. Janob mer, buyurdim, endi buyrug'i bosh ostida bo'lishi kerak. Bosh ostida emas, bosh ustida. Shuning uchun bajarish kerak buyrug'ini. Hozir men bu yerdan bizga kerak bo'ladigan narsa uchalasi bo'ldi, boshqa narsa kerak bo'lmaydi. Xo'p, mana bu eshikchani yopib ketamiz. Yo'q, bu tomondan quraymikan? Mana bu tomonda ham yaxshi joylar bor. Bu tomon uzoq bo'lib ketadi yosh bolalar kelishi uchun. O'shaning uchun mana shu yer eng yaxshi joy. Bu yerda o'to'larni birinchi o'rinda bitta yig'ishtirib chiqaman. Keyin o'to'larni yig'ishtirib bo'lgandan keyin narigi tomonga bir ikkita yer buloq, mana shaxtani atrofini o'rash kerak aytgancha. Agar shaxtaga kirib ketsa, ular dabdala bo'ladi. O'shaning uchun shaxt atrofini himoyalashtirib chiqish kerak. Xo'p, buni qo'yamiz joyiga. Belkuray qani qo'limda turibdi ekan, belkurayim bo'ldi. Hozir mana shu yerda o'to'lanlar birinchi o'rinda bir toza qilib tozalab chiqqan. Men tilimga nima bo'lyapti? Gapirgan gapim o'xshamay gapirilib ketyapti. Menimcha ko'p videoga ham shunaqa bo'lyapti shekilli. Sizlar uchun bir kunda bir nechta video olyapman. Bu esa men charchab qolishimga olib kelib qolyapti. Obbo, yana adashib ketyapman. Nima qilsam bo'ladi? Obunachilar kommentariy yozib qoldiringlar. Ko'p gapiryapman, xato ketib qolyapti. Nima qilsam to'g'rilanadi? Nimadir o'ylab topish kerak-da. Nimadir reja aytinglar, men sizlar rejalaringga amal qilgan holatda to'g'ri gapirishni boshlashim kerak-da. Xo'p, mana bu tomonlarni ham tez yig'ishtirib yuborayin, bo'lmasa ko'p vaqt o'tib ketadi. Okey. Bolalar qishlog'imizda o'zunchalik ko'p emas. Agar jiyanim kelsa, lekin ko'payib ketadi haqiqatan. U lekin juda ham nima desam ekan, sho'x bola, ya'ni vobshe tartibsiz, tartibi bor, lekin bari sho'x bo'ladi, u aytganini qilmaydi. Bog'cha bo'lsa zo'r bo'lardi qishlog'imizda. Bog'cha ham qurish kerak bir. Agar bog'cha qurishga ruxsat bersa, janob mer, zo'r ish bo'lardi. Xo'p, men bu tomonlarni shunaqa qilib chiqishim kerak birinchi o'rinda. Okey. Bu tomonlarni ham shunaqa qilib chiqish kerak. Obbo, blok yetmay qoldi. Mayli, hozir qo'yib chiqay bir chekkasidan avval. Mana nima narsa? Musor nimaga bergan janob mer, hayronman. Musor kerak emas bu yerga. Musorni mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz shaxtaning ichiga. Xo'p, endi mana bu narsani olamiz. Bu nima edi? Musor soladigan idish bu. Buni chekkaroqqa qo'yib qo'yish kerak. Kichkinagina ekan. Mayli, mana bu narsa qarochim sirg'anadigan narsa, adashmasam. Buni mana shunaqasiga qo'yib qo'ysam, shuna bu tomonga qo'ymaslik kerak, chunki bu shuna sirg'ansa sirg'anib borib yo'lga tushib ketadi bolachalar. Bu tomonga qaratib qo'yish kerak. Shuna bu tomonga sirg'anib tushib ketadi. Mana shunaqa bo'ladi. Kelar orqasidan qaranglar. Ko'rsatib beraman sizlarga. Mana ko'rdinglarmi? Mana shunaqa qiladi. Mana soya qiladigan narsa mana shu yerga qo'yib qo'yamiz. Mana tagiga kelib soyalaydi-da, musorda borib tashib keladi. Mana bu narsa uchadigan raketami nima balo bu? Buni qaranglar, dahshat narsa-yu. Buni mana shu yerga qo'yib qo'yaman.
Kichkina narsa ekan bu. Men ja unaqa zo'r narsa bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin mana shu kichkina narsa ekan. Buni tak bunaqasiga qo'yib qo'yar ekanmiz. Tak buni bunaqa qo'ysak bu tomonga qaratib uchib ketayotgandek bo'lib turadi. Mana bu esa короче nima edi bu? Aymolik bu. Bizning tilimizda aymolik deyiladi. Sizlarda nima deyiladi bilmayman. Kommentariy yozib qoldiringlar. Kachela deyilsa kerak sizlarda. Hop, mana buni qo'yib qo'yamiz. Bu kichkina narsa ekan. Bu katta narsa deb o'ylagandim. Bu juda ham kichkina narsa ekan. Xo'p, mana bu narsa bor. Keyin bu mana bu normal narsa. Bunga mashq qilsa bo'ladi mana. O'rtasidan kelib teshikdan o'tib ketsa bo'ladi. Mana bu narsa nima edi? Buni qo'yib ko'raylikchi. Bu mana shunaqa mashq qiladigan narsa ekan. Bu mana shuni yonida turadigan narsasi. Keyin mana bu tomonda turadigan narsasi bu. Lekin qandaydir g'alati bo'lib qoldi, mayli, lekin juda ham buni tagi bo'lishi kerak aytgancha. Bu o'zi katta narsa, lekin buni tagi bo'lishi kerak. Lekin tagi yo'q qizig'i. To'xtanglar, men endi tushundim. Mana uni olamiz. Buni olgandan keyin buni ustiga qo'yish kerak. Mana, ana. Endi tushundim. Nima narsa ham hozir mana bu yerda katta o'tiradigan skameyka bor ekan. Bu skameykani mana bu yerga qo'yib qo'yish kerak. Mana shu yerga qayergadir mana. O'tirib bolachalar mazza qilib. Mana soya qiladigan narsa. O'zi to'xtanglar, mana buni olib tashlaymiz bu yoqdan. Bu yerda turmasligi kerak. Buni kirka bilan olinar shekilli, kirka bilan olinar ekan. Buni olib kelib turib, mana bu yerga qo'yib qo'yaman-da. Mana soya qiladigan narsa, bu soya qiladigan narsa emas-ku. Tushunmadim, qanaqa narsa ekan? Bu ham menimcha skameykaga o'xshayapti. Mayli, buni hozir mana bu yerga qo'yib qo'yaman-da, yoniga narsasini qo'yib qo'yaman. Nimaligini to'g'risini aytsam, umuman tushunmadim. Mana bu nima edi? Bu ham musulxona shekilli, mana katta musulxona ekan. Keyin unaqa balonlar bor ekan. Bu atrofga qo'yib chiqiladigan narsalar shekilli. Mana bunaqa qilib takoy qilib qo'yib chiqish kerak. Shunda chiroyli ko'rinib turadi. Hop, mana shu bolalar maydonchasining atrofini o'rab chiqish uchun yaratilgan narsa bu maxsus. Hop, mana bu yerga bitta ortiqcha xato qo'yib yubordim. Buni ham kirka bilan sindirish kerak. Nahotki balonni kirka bilan sindirilsa, nahotki mayli, nima bo'lsa ham sinayapti-yu, muhimi. Hop, bu tomonga shart emas, daraxt bor, o'zi himoyalab turadi. Mana bu yerni bunaqa qilib qo'yib ketamiz. Yana mana yerga noto'g'ri qo'yib yubordim. Qo'lim qiyshiqdami, bilasizlarmi? O'zi qo'lim qiyshiq bo'lgani uchun ham voydod, tilim ham qiyshayib ketdi shekilli. Yomon ko'p xato gapiryapti. Nimaga bunaqa bo'lyapti, hayronman. Aniq bilaman, sizlar bilasizlar buni nimaga bunaqa bo'layotganini. O'shaning uchun kommentariy yozib qoldiringlar nimaga bunaqa bo'layotganini. Bu mana bu tomonga ham bitta qo'yib yuborish kerak bo'ldi. Chotki. Bu tomonlarga ham shunaqa to'lqa qo'yib chiqish kerak, hamma joyiga to'liq. Lekin bolachalar qanday chiqib ketadi atrofidan bilmayman. Chiqib ketilmaydi-ku bu yerdan, to'g'rimi? Chiqmaydi ular. Chiqmasdan shu yerda kun bo'yi o'ynab o'tirishadi. Mana bu bitta yetmay qoldi. Nahotki bitta mana buni olib tashlaymiz. To'xtanglar, kerak emas bu yerga. Bu yerda baribir burchak joy-ku, men bunaqasi qo'yib qo'ydim. Takoy bo'ldi, yo'lverishim bo'ldi. Endi buni janoberga aytish kerak, qurib bo'lganimni aytganimdan keyin esa nima qilyapti bular? Yaxshi chiroyli qildim, lekin menga unchalik yoqmadi to'g'risi o'zimga, chunki menga yoqishi emas. Men o'ynamayman-ku, to'g'rimi? Hozir janoberga aytaman. Janober qurib bo'ldim. Yaxshi ish qilibsan. Endi borib soliqlarni olib kelib to'lab ket. Soliqlarni to'lashim kerakmi? To'laysan ekan ishni yashayotgandan keyin. Mayli, bo'pti, hozir olib kelaman. Tezroq borib olib kel. Bo'pti. Nima ham derdim, olib kelish kerak bo'lsa olib kelamiz-da.